Selamun aleyküm men obunachilarim. Men sizlere optum joyundan kepek, silosları ko'rsatib o'taman. Ezemeddin Dinchimonning toza do'konimdan. Bu yan tarafınız Yangarık'tan geliş. Obunachilar Xiva Yangarık'tan. E'zoz shoppinging dushi. Eng ansat yo'li Bag'at. Gördünüz beni? Mektebin dik maqlayında svetofor teyinde yine. Optum joyundan kepek 88 ming so'm deydi, Eliya deydi. Silos gelipti. Silos gelipti obunachilar. Akşam qachon keldi deding silosini? Akşam kechda tushiribdi obunachilar. Toza silos kelibdi yine. Mekkalar doimgidan yine. Ko'rdingizmi? Mekkalar bilan turibdi yine. Bo'shqina. Mol organizmida hazm bo'ladi. Alaman desangizda Lit joyundan kepak 88 berib turibman dedingmi? Sütü chiqib turibdi ko'rdingizmi? Bularda yo'q yem o'zi yo'q obunachilar. Arpa necha berding? Ya? 4,5 ming so'm arpa obunachilar yine. Bu ne? Petos. 200 so'm yine yazıp ko'tdi ko'rdingizmi? Bu yine 88 ming so'm obunachilar. Mekkan bor ekan. Mekkan necha berasizlar? 4,5 ming so'm yine ko'rdingizmi? Shaxshabatni qurib. Eksan bo'ladi, uji bilan turibdi. Bu yon tarafi Bag'atdan kelish yine svetofor endi. Obunachilar. Stroyhaus yonboshi. Yine Samiti necha berdingizlar? Masalan Samiti zo'riga yotdi. Neri Samiti bu? Karatov sement bu. Karatov 550 markada yana, ha? Necha so'm bu? 52 ming so'm bu. 52 ming so'm ekan obunachilar. Optimoza kelishtirib berasizlar axir. Optima kelishib beradi. Optima kelishadi obunachilar. Mashina bilan oladi olsangizlar. Buni 450 markada yana bor ekan. Bu necha so'm? 48 ming so'm. 48 ming so'm ekan obunachilar. 450 markaz. Ek necha so'm? 45 ming so'm. 45 ming so'm. Hozir sizlarga silosi ko'rsatamiz akşam kechdan keyin. Ekta dosh yo'q deydi, eshitdingizlar gapini. Toza kelgan silosi ko'ryazaman sizlar inshaalloh. O deshona tushirib bo'lmaydi deydi Azamat aka. Issi boshlandi Aliya deydi. Salqinda turishi kerak deydi. Hozir girib uni ham ko'ryazaman sizlarga. Necha xolta kerak sizlarga? 2600 xolta silosga obunachilar. Kerakni telefon uraverasizlar, telefon nomerini qo'yaman, telefonlashib olaverasizlar Azamat bilan. 91lik 572 70 10 her doimgidek optim joyundan ishsizlar semitlarga buqalarni tushirib berdik dedi. Telefonlashaveradi. Bosadagi bosib beraverasizlar.